jumladan aytaman. Azizler, Ramazon oyi kirganda o'sha oziq-ovqat mahsuloti bilan savdo qiladigan azizlarimiz imkon qadar narxini ko'tarmang, iloji bo'lsa tushirishga harakat qiling. Bizda Ramazon oyi kirganda ba'zi narsalar ko'tarilib ketib qoladi. To'g'ri, talab ham ortadi, lekin shu paytda harakat qilish kerakki, Allohning bir buyuk oyi, rahmat oyi, gunohlarni kechiradigan oyda iste'molda doim bo'ladigan narsalardan mana shu oyda foydani ozaytirish kerak. Alloh uni foydasini boshqa joydan beradi. Nonni qimmat qilib olib, go'shtni qimmat qilib olib, ba'zi narsalarni qimmat qilib oladiki, hamma iftorlikka oladi deb turib. Yo'q, bu Allohning rahmat oyida bunaqa o'zini nafsi uchun foydalanish kerak emas. Aksincha, o'tgan yillari, undan oldingi yillari mana shunga da'vatlarimiz ta'sir qilib juda ko'pchilik aksincha aksiyalar e'lon qildi. 50% dan arzon qildi oziq-ovqatlarni. Baraka topishsin. Bir qassob odam aytdi menga, domla dedi, shu gapni eshitgandan keyin men temma-teniga arzon qilib beruvdim. Lekin qarangki, boshqa kunlarda topgan dunyoyimdan ko'ra shunaqa ko'p dunyo topdim, bilmay qoldim qayerdan kelganini. Alloh beradi. Shuning uchun bu narsani ham e'tiborga olishligimiz kerak azizlar.